Salom do'stlar, siz Ong TV kanaldasiz. It albatta insonning eng yaxshi 4 oyoqli do'sti. Faqat odam jinoyatchi, kuchuk Argentina dogi yoki Neapolitan mastifi bo'lmasa, ishoning, bu do'stlarning jahlini chiqarmagan ma'qul. Videoda shu holat haqida hikoya qilamiz. Ketdik. Kane Karso. Bunday itdan hatto eng epchil jinoyatchi ham qocha olmaydi. Kane Karso kutilmagan mehmonning qo'liga qanday yopishganiga bir qarang. Bu ajablanarli emas. Bu qo'riqchining ajdodlari qadimgi Rim gladiator itlari bo'lgan. Ammo bunday hayvonni qanday qilib uy hayvoni sifatida qo'lga o'rgatishadi? Hamma sir to'g'ri tarbiyalash va o'rgatishda. Kane Karsoni qo'lga to'g'ri o'rgatsangiz, u hech ham o'z-o'zidan hujum qilmaydi. Shunga qaramay, bu zotni boqish ayrim davlatlarda cheklangan yoki taqiqlangan. Masalan, Bermudda. Kangal. Tanishing, dunyodagi eng qattiq tishlaydigan it. Agar u orqa panjalarida tursa, egasidan baland bo'lish imkoni bor. Ha, bunday itni bo'ysundirish har kimga ham emas. Shunday it bo'yinbog'idan chiqib ketsa, nima qilasiz? Uning birgina tish qayrashi butun boshli qo'riqlash tizimidan zo'r ishlaydi. Qadimgi Bobilda bu itlarni sher va otlarni ovlashga olib chiqishgan. Bugun esa bu it Turkiyada birinchi raqamli qo'riqchi. Ba'zi Afrika davlatlarida kangaldan hatto mollarni geparddan himoya qilishda foydalanishadi. Daniya hududida bunday do'st orttira olmaysiz. Qonun ruxsat bermaydi. Oqsaroy malaklasi. Bu o'rtoq kangalning yaqin qarindoshi, faqat undan-da kattaroq. Zanjirli bo'yinbog'i bilan u to'g'risi istalgan Baskervil itidan dahshatli ko'rinadi. Argentina dogi. Bu itdan rahm-shafqat kutish xato. Agar jinoyatchi u bilan birga bir chiqsa, mo'jizaga umid qilmasa ham bo'ladi. Bu likilayotgan dum sizni aldab qo'ymasin. Dog yashin tezligida hujum qiladi va oxirigacha boradi. Bekorga bu mushakdor it yovvoyi pumalarni ovlash uchun yetishtirilmagan. Hamma jangchi itlar kabi dogni uzoq va hafsala bilan tarbiyalash shart. Ammo bu jarayonda ham it 100% o'z kuchini hisobga olmaydi. Shuning uchun bu itning bolalar yoki boshqa jonivorlar bilan o'ynashi yaxshi g'oya emas. Statistika o'z-o'zidan gapiradi. Bu zot bir qator Yevropa davlatlarida, jumladan Buyuk Britaniya, Ispaniya, Norvegiyada taqiqlangan. Rottweiler. Rim imperatorlari bekorga bu itlarni zabt etuvchi yurishlarga olib ketishmagan. Bunday dahshatli tumshuqni ko'rib, hatto eng qo'rqmas dushman ham qaltirab qoladi. Bu baquvvat panjalarni ko'rdingizmi? Ko'plab bodybuilderlar ham unga hasad qiladi. Badjahligi va istalgan lahzada xavfga tayyorligiga qaramay, bu itlar qalbining tubida baribir sho'x kuchukcha bo'lib qolaveradi. Katta Rottweiler oddiy suv shlangiga qanday hayrat bilan qarashini bir ko'ring. Shunga qaramay, Qatar, Isroil va Malayziyaga bunday do'st bilan bora olmaysan. Bu zot u yerda qonundan tashqarida. Kanar dogi. Bu bahaybatning jag'lari kuchi raqibning yengiga yopishib, havoda istalgancha osilib turishga bemalol yetadi. It 60 kilogramm ekanini hisobga olsak, rostmana dahshatga tushasiz. Darvoqe, o'tgan asrning ikkinchi yarmida bu zot it urushtirishda faol qatnashgan. Xuddi shunaqa ikkita itning jangini tasavvur qilyapsizmi? Yaxshiki, bunday tomoshalar allaqachon taqiqlangan. Kanar dogini boqish AQShning bir nechta shtatlarida, Avstraliya va Italiyada taqiqlangan. Bilasizmi nega? U nafaqat chidamli va kuchli. Bu it og'riqni deyarli his qilmaydi. Demak, istalgan jangda eng oxirigacha borishga tayyor. Amerika bandogi. Bu it deyarli barcha narsaga qodir, hatto devorda yugurishga ham. Bunday it sizga shippak va koptokchani keltirib berishi mahol. Birato'la kimnidir tishlarida sudrab keladi. Amerikalik it yetishtiruvchilar undan ideal zanjirdagi it yaratish uchun yillar davomida harakat qilishgan va hanuzgacha tugatishmadi. Ammo yigitlar to'g'ri yo'lda. Qo'shiling, bitta muammoni aytmasa, bandog qo'lga yaxshi o'rganib, odamlar bilan chiqishsa-da, boshqa jonivorlar bilan uni yaqinlashtirmaslik shart. Bu itlar egasini nihoyatda qizg'anadi va raqobatni yoqtirmaydi. "Ey, kim meni odamga yaqinlashishga jur'at qildi?" Ruminiya va Shveysariyada bu itlarni yetishtirganligi uchun hatto qamalish ham mumkin. Neapolitan mastifi. Keling, to'g'risi, bu itlarni ketvorgan deb ayta olmaysiz. Bu faqat bizning fikrimiz emas. Bir necha yil oldin bu zot vakili
dunyodagi eng xunuk it nomini olgandi. Ammo mastifning tumshug'i atrofidagi bir necha teri qatlamlarining o'z vazifasi bor. Ular jangda o'ziga xos qalqon bo'lib xizmat qiladi. Qo'riqlashda mastifga uncha-munchasi teng kela olmaydi, ammo u noto'g'ri munosabat qilinganda hatto egasi va bolalarga ham xavf tug'diradi. Singapur, Ruminiya va bir necha AQSh shtatlari o'z hududida bu zotni boqishni taqiqlashgan. Radezi Ridgebeka. Xo'sh, ko'zoynakli bu olifta bu yerda nima qilyapti? Biz nimanidir adashtirib yubordik shekilli. Shunaqa bo'lsa, bu it ja beozor ko'rinmayapti. Ridgeback rosmana mushakdor va juda chidamli. Afrikada ularni safariga olib chiqishadi. Chunki bir nechta shunday it sherni osongina yiqitadi. Uyda esa bu itlar muloyim va sokin. Bermud orollarida bu itlarni saqlash taqiqlangan. Balki bu orol bayrog'ida sher tasviri borligi uchundir. Pitbull. Shubhasiz, Pitbull dunyodagi eng mashhur jangchi it. Albatta, bu jag' va mushaklar hech kimni befarq qoldirmaydi. Aynan shuning uchun Pitbull Avstraliya, Kolumbiya, Malayziya, Yangi Zelandiya va o'nlab boshqa davlatlarda taqiqlangan. Ayrim joylarda uni hatto sovuq qurol deb hisoblashadi. Ammo Pitbull mana bunaqa qarash qilsa, bu haqda darhol unutasiz. Bajjaxligini Pitbull buldogdan meros qilib olgan. O'yinqaroqlikni esa eski ingliz terrieridan. Bu it qaysidir ma'noda nomutanosiblik namunasi. Belgiya ovcharkasi. Biz bu yigitga umuman havas qilmaymiz. Bir gala itlarning jag'iga duchor bo'lish uchun qanday chidam kerak a? Ularning changali juda kuchli, hatto yoshligidan. Stop. Belgiya ovcharkasi nemis ovcharkasidan qanday farqlanadi? Bir qarashda ular bir xildek. Ammo Belgiya variantining suyaklari ancha yengil. Demak, yanada epchil va yanada tezkor. Xullas, ajoyib it va bolalar bilan zo'r chiqishadi. Ammo baribir Bermudda taqiqlangan. Balki Bermudda qonun chiqaruvchilar itlardan qo'rqishar-a? Doberman. Nima deb o'ylaysiz? Bu itni qayerda boqish mumkin emas? Albatta, Bermudda, yana Malayziya va Qatarda. Doberman haqiqatda juda kuchli va politsiyaning a'lo xodimi. Ikkinchi jahon urushi davrida ular hatto AQSh dengiz piyodasida xizmat qilgan. Ammo dobermanlar uyda vaqtini to'p bilan o'ynash va boshqa itlar o'yinlariga bag'ishlashni ma'qul ko'radi. Nemis bokseri. To'g'risi, bu videodan keyin boksyorni jiddiy qabul qilish qiyin, lekin majburmiz. Shu sabab ularni qo'riqchi, qutqaruvchi, soqchi, chopar sifatida ishlatishadi. Aytgancha, uning nomi boksyorning jangdagi xulqi bilan bog'liq. Ha, u raqibga panjalari bilan zarba beradi, naq ringdagi sportchi kabi. Yana bir qiziq fakt. Bu it zotining qoni universal guruh. Shu sabab tez-tez donorlik qilishadi. Agar uni to'g'ri tarbiyalansa, hech qanday xavfli emas. Ammo Qatarda uni har ehtimolga qarshi taqiqlashgan. Nemis dogi. Bu nafaqat uyning eng yaxshi qo'riqchisi, kamiga rekordchi ham. Nemis dogi dunyodagi eng baland it hisoblanadi. Uning o'rtacha bo'yi 80 sm. Ammo mana bu yirik ko'ppak anchagina katta. To'ppa to'g'ri. Uni gigant George deb atashgan va u Guinness rekordlar sohibi bo'lgan. Bu o'rtoq orqa panjasida turganda uning bo'yi 2 metr 20 santimetrga yetgan. Umuman bu itlar deyarli tajovuzkor emas. Ular begonaga hujum qilishi uchun maxsus o'rgatilishi kerak. Dog o'z kattaligini unchalik his qilmaydi. U yugurib kelib bo'yningizga osilishini bir tasavvur qiling. Balki shu sabab bu zot ham Qatarda taqiqlangandir. Bull terrier. Ha, bu it roligimizdagi boshqa itlardan ancha kichik, ammo ishoning, u eng darg'azab it nominatsiyasi uchun bemalol kurasha oladi. Bull terrier egasini xafa qilgan odamni nima qilishiga bir qarang. Yana uning toshdek jag'lari bor. Shu it suv bilan quvnoq o'ynashayotganiga ishonging kelmaydi. Ammo u kerakli lahzada sizning hayotingiz uchun o'zini fido qila oladi. Ishoning, hatto bu it bir nechta o'q tekkaniga qaramay, dushmanni tishlagan joyini qo'yib yubormagan holatlar ham ma'lum. An'anaga ko'ra, Bermudda va Qatar, Isroil kabi bir qator davlatlarda taqiqlangan. Tosa Inu. Bir asr avvalroq yaponlar bizga shaxsiy jangchi it zoti kerak deb qaror qilishdi.
Shu tarzda Tosa Inu paydo bo'ldi va darhol it janglariga kirishib ketdi. Bu tomosha dunyoning deyarli barcha joylarida tugatilgan bo'lsa-da, Yaponiyada hanuz gullab yashnamoqda. Bitta yaxshi tarafi bor. Tashkilotchilar olishuvda hech bir it jarohat olmasligini juda diqqat bilan kuzatishadi. Shundan bu itlarning kamchiligi kelib chiqqan. Ular boshqa zot itlar bilan birga umuman yasholmaydi. Bolalar bilan ham qoldirmagan ma'qul. Shu sabab bu it taqiqlangan davlatlar ro'yxati juda uzun. Norvegiya, Fransiya, Italiya, Isroil, Avstraliya. Umuman bugungi reytingimizda kim birinchi o'rinni olgani ma'lum. Xo'sh do'stlar, video sizga yoqdimi? Bu Ong TV. Barchasi sizning ongingiz uchun. Kanalga a'zo bo'lish va like majburiy emas, ammo ixtiyoriy ham emas. Albatta hazil. Ko'rishguncha.